Yo'q hammaga, sizlar bilan har doimgidek Mardiyev. Bugungi videoda bannerdan ko'rishlaringiz mumkin. CapCut'da montaj qilishni o'rgataman deb yozib qo'yganman bannerga. Oldingi videoda ko'pchiliklaringiz to'liq videoni o'rgating, edit qilishni to'liq videoni o'rgating debsizlar. Ko'pchiliklaringiz so'rashlaringiz mumkin, qaysi editni deb. Xuddi shunaqa editni. Xullas, men xuddi shunaqa editni to'liq qilib noldan tushuntirib o'rgatmoqchiman. Faqat mehnatimni qadrlagan holda like va obunani bosib ketishni unutmaysizlar. Unda videoga o'tsak, ketdi videoga. Endi videoni boshlasak, xuddi shu joydan qo'shiqqa moslab videoni 40 ga olamiz. Videoni 40 gandan so'ng speed bo'limiga kirib 0,1 sekund qilib olamiz. Keyin xohlagan joylaringizdan kesib olasizlar, xohlagan joylaringizni. Keyin esa videoni ko'ringizlar va baho beringizlar. Keyin o'zim birma-bir tushuntirib chiqaman boshidan. Ha, endi do'stlar, eng asosiy joyga keldik. Qidirishdan animatsiyaga kirib unfold deb yozsangiz birinchidagi nimani qo'yib olasizlar. Qo'ygandan so'ng har bittasiga qo'yib chiqingizlar. Qo'ygandan so'ng videoni oxirigacha ko'ringizlar, aytib chiqaman. Endi esa mana shu yerda 7 sekundga qo'yib chiqamiz har bittasini. Ha do'stlar, ko'rganlaringizdek videomiz tayyor bo'ldi. Sizlar ham bemalol yasab qo'yingizlar. Aytmoqchi do'stlar, mana shu videoga 200 ta like bilan 100 ta obunachi kelsa, men sizlarga cho'tka qilib ikkinchi qismini chiqaraman. Obuna va like bosishni unutmaysizlar.